Hurmatli muhlislar, assalomu alaykum. Mana Toshkent Chorsu bozori. Voy dod, ilindim sizlar uchun. Hamma yo bor, tavba qildim ey. Sayr qilamiz birgalikda. Sevimli Chorsu bozorimiz. Osh qilyapmiz, bolalar bilan aylanib tomosha qilib yuramiz o'rtoqlar. Hamma yo'q. Qoyil, qoyil bolalar. Tilmi bu, nima bu? Ha, juda yaxshi. Bilan birgalikda mana o'rtoqlar Chorsu bozoriga bir kirib chiqaylik. Nima bu? Tok. Kavartaydi, kavarta. Kavartaga ha. Kote, bodom, bodom. Sira kirib kelyapti o'rtoqlar. Voy, voy. Spesi birinchi, bura. Nimasi bu? Qovurg'a, biqin, tush, uka. Qovurg'a, biqin, tush. Ye qo'yli. Mana shu ichkarisi bo'ladi. Alo. Sözüme kattı bu bin. Oh, oh. Kayıl, kayıl. Ne bunun rengi kızıl? Kaymağı mı bu? Ha? Biz salonlu tuzlangan Kerem için kirdik. Ozum, Instagram. Ben de tuzlangan karamından tortib. Vay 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 dot. İçkarini qaraylar endi, voy dod. Chorsu bozorini dumbaloq gumbaz. Diqqatdan olamiz sizlarni. Pozhalost. Nalog olyapti. Nima deysiz? Ha, opa. Nima dediz? Voy. Ketvorasiz endi. Bu norim mi? Bela kelamanmi? Ulam olaganda. Qaymoqmi norim? Hali pishmagan norim. Yaşıyız. Kazın ortalığı. Kestime. Hem bir çıkar var ya silahını. Bolla ayağımız açıyor attı ben. Yani bu merenge çıkar var mı? Harmeli. Vay. Sevgan narsa mı bu? Ya qoyil, ya qoyil. Aleykümselam. Hormela.
دخشت رو یک قایل تصنع shunaqa o'rtoqlar ichkari chidab bo'lmaydigan darajada ekan. Voy dod. Qumaloq gumbazni ichida nima bor ekan deb qiziqqanlar uchun-da. Mana hammasi halol, pokiza, go'zal. Nimani go'shi bu? Tovuqni grudinkasidan qilingan ekan. Mana odam farsh bo'lsa, bu toza anaqa. Qoyil lekin. Mazasi qanaqa bo'lar? Keyin biz mana yeb o'rgangan ekan. Mana endi o'rtoqlar shunaqa qilib tashqariga chiqib ketyapmiz. Ana gumbazning ichida nima bor ekan deb qiziqqanlar uchun. Endi ko'pchilik ko'rgan buni. Lekin qiziqadiganlar ham bor. Bari bir qora non yetmaydi-da.